Bugun sizlar bilan samolyot qurish o'yinini o'ynaymiz. O'yinning nomi kommentda bo'ladi. Bugun sizlar bilan mana shunday samolyot qurib, biz mana hozir mana odamlarni samolyotda mana shunday qilib hozir samolyotni qurib, ichiga uylar, shunaqa xonalar qilib joyib ketish kerak. Agar video boshlashdan oldin like va obuna bo'lib qo'ying. Uni boshladik. Hop, birinchidan mana buni olmaymiz. Olamiz, va bu yerda pul beradigan paydo bo'ladimi? Hop, 3000, 4000 olamiz. Ol buni. Hop, 5000 oldik, tamam. Endi bo'lsa hozir tepada nimadir qilish kerakmi? Voy. Oh, mana o'zi meni birinchi samolyotimni yarim tayyor paydo bo'libdi-ku, a. Hop, endi biz hozir devorlarni qilish kerakmi? Hop, bu yerda 11 000. Ana meni 11 000. O, ana tepasi ham tayyor. Hop, endi hozir men mana yerda jichcha pul yig'ilishini kutaman, sotib turinglar. Hop. Hop, hozir 40 bo'lsin-da. Hop, ana. 41 bo'lib qoldi. 43 bo'libdi, mayli. Endi ko'piga yetadi deb umid qilaman va hozir men mana bu yerdagi 11 ni olamiz. Hop, ye. Pul yetmaydi. A, yo'q. Men pulim 500 nimadir qanday bu? Okey. Nimadir oldim. Hop, olamiz, olamiz. Hop, 14. 14. Okey. O, mana meni birinchi samolyot anaqa nima edi, ishlaydiganmi? O'tiradimi shu? O, mana yerda odamlar mashq qilar ekan. Hammasini olib chiqamiz. Meni pulim qanday 500 nimadir bo'lib qoldi, bilmayman. 500 nechidir. Esimda qolmadi. Bitta qo'riqlab turar ekan. Besek alimdalar. Alamin sovg'alar berar. O, pulim! Ana endi любой narsaga yetadi. Men boya shu yerdan oldim. O, mana odamlar samolyotda ketishyapti. Chiroyligina. Stollari ham bor, oilaviy birga gaplashib, mana ovqatlanib, mana sovuq bo'lsa issiqqina. Mening samolyotim hali eng zo'rlardan biri bo'lib ketadi, sizlar bilmayapsizlar. Hop, 33 va bu yerda nechi? 34. Tashqarida ham ishlaymizmi? Yo'q, mana bu yerdagi hammasini olamiz, olamiz, olamiz. 42. Bu yerda ham odam o'tiradi, men o'tirib olay, televizor ko'rib. Oho, 311 ta obunachisi bor ekan. Meniki ham qachon 311 ta bo'larkin, a? Kimdir bitta dona do'stinglar bo'lsa ham obuna bo'lsin, chunki bitta dona obunachiga 50 ta va keyin stream qilaveramiz, 1 soat, 2 soatlik shunaqa videolar qilamiz. Buni uncha ko'p bo'lmaydi. Okey, mana buni, hop, 43. Hozir bittaroqda bunaqa joylarni easy qilaman endi, chunki sovg'alar beradigan joy judayam yaxshi bor ekan, a, boshqalarda bo'lmaydi. Hop, mana shu sovg'a bo'lsa, men yana ochib ko'raman, qani nimalar bor hali. Bunaqa spin, o, mashina ham bor. Mashina nimaga? Hop, pastda bunaqalar bor va mashina ikkita. Okey, endi hozir bularni pastlarini ham qarab ko'raylikchi. O, mana hali ancha ko'p sovg'alar bor. O, bitta kiyim kiyiladimi? Kiyib oladimi buni hozir? Kiyadimi? Hop, o, ana kiyarkan. Hop, ana men endi uchuvchi shapkasini kiydim. Ana qarang, kommentda 10, 1dan 10 ballgacha baho beringlar, 10dan 10 ballgacha baho beringlar. Okey, bu yerga o'tiramiz. Yurizni bering, tezlashtirib. Hop, mana lift ishlaydimi? Nima edi nomi, nima edi buni? Yana короче. Hop, 69 000 olamiz. И ne olmayapti? Pul yetadi, pul yetadiyu. Nima bu? Bu вообще qotib qoldi, qotib qoldi bola вообще. A, bo'ldi, ana. O, bilyard. Okey, mana shu olamiz. TV, televizor. Okey, plant, yana bitta nima, bilyard, kitchen. Hop, olamiz, 97. Pulim ham sal o, 100 000 bo'ladi. Trip Globe. Menimcha, qayerga borishini aytadi. Yo'q, menimcha, bilyard ko'p bu yerda. Hamma o'ynab chiqavermaydi bilyard. O'ynash bilmaydiganlar ham bo'ladi. Eh, yana qotdi. Mana ketdi уже. Hop, это aylantiradigan olamiz. Oldim. Endi bo'lsa mana ikkita bor ekan aylantirishga. Bitta aylantiramiz. Aylanmadi-yu. Yana bosing. A, bo'ldi, aylantirib bo'lgan ekan. 225. Bu вообще ko'payib ketdi, bolalar. Вообще. Yana bitta aylantiramiz spinni. Hop, yana pul tushsin, pul, pul, pul. Yomma! Bo'ldi, bo'ldi. Hozir men anayoqdan borib pul olib kelishimga anaqa ham farqi ham yo'q endi. Men kuchayib ketdim. Pulimni qaranglar, nima bu? Yaxshi ham sovg'a beradigan. Hammasini. Yana bilyardmi? 3-4 ta bilyard shu yerda. Ye. Hop, bu yerda ham eshikmi? A, yo'q, eshik, eshik. Bor eshik. Hop. O, mana akvarium. 15 Robux nimadir ilm bilan. Hop, bularni olamiz. Televizor, sofa, pas. Hop, o, mana TV stand. Televizor, shunaqalar. Green by. Hop, hop. Ol buni. Ye, Wi-Fi qotdim, bola. Ha, qotmayapti. Hop, oldim. Buni ham, buni ham, buni ham. Robux. Bu TV, televizor. Nima bo'ladi? Lights, fonar. 211 va 393. Qayerga qo'yib pastga, endi tepani bitir, ey, to'xtab tur. Tepani bitirmasdan men ketmayman. Kerak, tepani bitirmash kerak. Menimcha bitta, endi pastga o'tamiz. Pastga etaj kerakli narsalar. Endi bosamiz. Mana shunday kuchaylik pastda. Hop, 445, uni qimmatlashib ketyapti hammasi. Bu yerda kiyimlar, shunaqa chamadon turadigan. O, mana ukladka ham bor ekan. Hop, pastda endi dam olish shunaqa joylar. Wi-Fi. Nimaga olmayapti bularni? Yo'q, yana. 688. Hop. Bu yerga kimdirlar o'tirmaydimi? Hop, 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 hop. Hammasini olamiz. Bu narsaga yetadi. Ozgina o'tirib yetmay qolishi mumkin. Bunday kallangiz. Aytdim-ku, bu qimmatlashib ketyapti. Bo'ldi, men pulim ozgina qoldi tugashiga. Oh my God, mana yerda pul qimmatlilar, mana yerdagi narsalar qimmat ekan juda. Lekin men shunchalar juda qarlab qo'ygandim, men pulim hamma narsaga yetadi deb. Hali men pulim hamma narsaga yetadi mana shu sovg'alar orqali. A, yo'q, bo'ldi, men pulim 227, hozir tepaga chiqib nima olib kelishim kerak? Nima edi nomi? Ana pul berayotgan bankdan nima olib kelishim kerak? Yomon nima bo'lyapti bunga? Yomon bo'ldi ana. Yaxshimisizlar? Men shuni pastga tushib kelay. Mana bu bulutli joydan, bulutlar ham baquvvat ekan a. Hop, necha pul yig'ib qo'yding, братан? Yom! Bo'ldi. Hozir mana sovg'adan ham menga pullar bersa, qimmat qimmatlardan yomon bo'ladi. Men вообще boy bo'lib ketdim bu o'yinda men. Bitirib olgan bo'laman xo'sh. Hop. Ikkinchi qismi bor. Ko'rish uchun like va obuna bosib qo'ysizlar. Nima, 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 nima? Kimdir menimcha nima aylantiryapti boshqa odamlar. Yam. Oy, men pulim bir pasda tugab ketyapti, bolalar. Boyagida 85 yu nechidir k edi. Uncha yaxshi e'tibor bermadim. Hop, bitta shef. Men bo'lsa bu yerda uchuvchi. Men direktorman. Nima edi? Boshlig'iman bu. Samolyot boshlig'iman. Shunaqa boshliq bo'lsam ham shunaqa ishlarni qilib yuraman. Hop, bu yerda ham uxlash xonalar shunaqalar bo'ladimi? Hop, olamiz. Olamiz, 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 olamiz. Hammasini. Hammasini. Ana aytganimdek uxlash xonalari. Hop. Hop, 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 hop. Okey. Bularni olamiz. Buni. Yoma. A, pul olmadimi yanami? Voydod, yana qochish bo'ladi. O'sha yerdan chiqsa qotadigan bolalar. Hop, bu yerda bo'lsa biz o'z mana mashina tashqarida bo'ladi. Hali men bosyapman, voy. Wait, 6 soatdan keyin. Yo, ta, mana berdi. Qani. O, mana shu, a, mana meni. Mana. Lekin bu bunaqa yasamaydi-yu. Hop. O'yin qotyapti. O'yin qotyapti. Mana meni mashincham. Nima ketdi? Qani? Mana. Spawn. Qayda spawn bo'ladi? O! Pastda spawn bo'ladi, ha? Hozir buni minaylarmi? Qani, minaylik. Wow. Ama oh. Bilmagan holda yurib ketdi. Mana shu yerga qo'yib qo'yamiz mashinani. Yurmayapti. Ama shu yerda turaversin. Om. A, mana bildim qayerdan yurishni. O'ylanib o'tiribman bu yerdan. Hop, hop, hop. Hop. Hop, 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 hop. Sekinroq yur, voy, necha tez bu. Hop, hop. Oy, to'xta, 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 tormoz ber. Tormoz yo'q ekan. To'xta, to'xta, to'xta. Sekin, sekinroq yur, voy, necha bu tez. Короче. Okey. Bas bolalar, video shu yerda tugaydi. Ikkinchi qism bor va hammaga ayi, yangi videolarni ko'rguncha подписка tashlab ketinglar, ama aytib qo'ydim men. Ikkinchi qismi bo'lmasam bo'lmaydi deb hazillashaman. Hayır deb yana bir mashina ko'rsatyapsizlarmi? Mana shu obuna va laykni so'rayapti-da mana shu yoqqa. Ana shu yerda obuna va layk bor. Hayır.